Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan viloyatning barcha hududlarida doimiy o'tkazib kelinayotgan reyd tadbirlarining navbatdagisi Urganch shahrida o'tkazildi. Yo'l harakati qoidalarini mensimaydigan yoki anglamaydigan yoxud inson hayoti qanchalik qimmatli ne'mat ekanligini tushunib yetmagan ba'zi haydovchilarning quyidagicha qoida buzarliklar aniqlandi. Qayd etish guvohnomasi transport vositasini boshqarish mumkin emas. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Transport vositasini vaqtinchalik jarimadan ko'chiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Tegishli hujjatlar bilan avtotransport vositasini boshqaring. Transport vositasini davlat raqam belgisi harakatlantirganingiz uchun yo'l patrul xizmati inspektori to'xtatib turibdi. Hisob varaqasini berib turibsiz, lekin haydovchilik guvohnomangiz yoningizda yo'q. Bu hisob varaqam ham vaqt o'tib ketgan. Sizga belgilangan tartibda shaxsingizga aniqlik kiritamiz, ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Avtotransport vositangiz vaqtinchalik jarimadan ko'chiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling. Yo'l varaqasiz avtotransport vositasini boshqarish mumkin emas. Bu yuridik shaxsga tegishli transport vositasi. Tushamaz, chiqib ketgan. Sizga belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Transport vositangiz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 291 moddasiga asosan vaqtinchalik jarimadan ko'chiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, hurmatli haydovchi. Yo'l harakati qoidalariga amal qiling. Yo'l harakati qoidalarining 12-chi bandini buzib harakat davomida uyali qo'l telefonidan foydalanayotganingiz uchun belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bundan keyin e'tiborli bo'ling, hurmatli haydovchi. Soha xodimlarining viloyatni xavfsiz hududga aylantirish, uydan yo'lga chiqqan har bir fuqaro, farzandlari, ota-onasi, oilasi bag'riga sog'-omon yetib borishlarini ta'minlash maqsadidagi sa'y harakatlarini inobatga olmayotgan bu kabi qoida buzarlarning aybi bilan qanchadan qancha aybsiz insonlar hayoti xavf ostida qolayotganligi, nahotki oddiy holat bo'lsa, nahotki oddiygina qoidalarga amal qilib, bu orqali haydovchi o'z hayotini, atrofidagilar hayotini tahlikaga qo'ymasligi shunchalik qiyin vazifa bo'lsa, bu savollar bugungacha javob topilmayotganligining sababi ba'zi haydovchilarning yo'l harakati qoidalarini to'liq bilmasliklari yoki huquqiy madaniyat yetishmayotganligidan dalolat berishini barchamiz anglaymiz. Viloyatning har bir hududida, shahar tuman markazlari va hatto qishloqlarda ham olib borilayotgan bu kabi reyd tadbirlari va targ'ibot ishlari aynan nafaqat haydovchi, balki xoh velosipedchi va xoh piyoda bo'lsin, har bir harakat ishtirokchisining huquqiy madaniyatini yuksaltirish va qoidalarga amal qilishlarini ta'minlashni maqsad qilgan joylarda reyd tadbirlari davom etadi.